Endi ishi asosiysi. Mana shu ishdan o'tsangiz, demak, qishloq hayotiga ko'nikkaningiz bo'ladi. Bildingizmi? Hozir zo'r joyga ketyapmiz. Nima qilamiz? Mana. Nima baqirasiz? Tirik ekan. Ha, o'lik bo'lamidi? Sog'adigan sigir. Mana shu sigirni sog'asiz. Mama, Ha, siz man qanaqa sog'aman? O'rganasiz sekin-sekin, qishloq hayotiga shunaqa qilib ko'nikadi odam, bildingizmi? Qani, bo'la qoling, sog'ing. Oyijon, man sog'olmayman. Man aldashni ham bilmayman. Hay, tavba qildim. U tepadi mani. Yo, tepmaydi. Oy, oy. Qarayapti menga. Nega qo'rqasiz? U sizdan qo'rqyapti. Boring oldiga. Yaqinroq boring. Aldab, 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 aldab ko'niktirasiz. Oyijon, umrimda hech kimni aldamaganman. Sog'ing, sut sog'ing, ana qarang, yelin to'lib turibdi. Oyijon, magazindan sut olib qolinglar, iltimos. Magazinni sutini o'zingiz iching. Sog'asiz.